Assalomu alaykum. Xabarlar.uz kanali o'z ishini boshladi. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Bugun dasturimizda Qozog'istonda o'zbekistonlik erkak o'quvchi qizga hujum qildi. Senatorlar haydovchilarga yengillik beradigan qonunni ma'qulladi. Tezkor xabar: Farg'ona davlat universiteti o'qituvchisi qabristonda o'zini osib qo'ydi. Toshkentda benzin narxi tanqid qilingan surat tug'ildi-yu shu on bo'g'ildi. mamlakatni yuksaltiryapsiz. Vladimir Putin Mirziyoyevga baho berdi. Saida Mirziyoyeva UNESCO rahbarligiga qayta saylangan Odri Azuli bilan uchrashdi. Qozog'istonda o'zbekistonlik erkak o'quvchi qizga hujum qildi. Qozog'istonning Olmaota viloyatida 39 yoshli O'zbekiston fuqarosi 6-sinfda o'qiydigan qizga hujum qildi. Bu haqda Qozog'istonning mahalliy nashrlari xabar bermoqda. Qayd etilishicha, voqea joriy yilning 16-noyabr kuni ko'chada sodir bo'lgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoda erkakning qizni uzoq vaqt kuzatib yurgani va birdan unga hujum qilgani aks etgan. Birinchi marta hujum sodir bo'lganda qiz qarshilik ko'rsatib, qochishga muvaffaq bo'lgan, lekin erkak uni quvib yetgan. Keyin qizni ko'tarib kuch bilan skameykaga itarib yuborgan. Buni yaqin atrofdagi erkaklar payqab qolib, qizni qutqarib qolgan, deydi Jim bo'lmang jamoat birlashmasi rahbari Dina Ismoilova. Hozirda 39 yoshli o'zbekistonlik qo'lga olingan va 15 sutka vaqtinchalik izolyatorga joylashtirilgan. Biroq jabrlanuvchining yaqinlari qattiqroq jazoni talab qilmoqda. Xabarga ko'ra, erkak 3 yildan 7 yilgacha qamoq jazosiga hukm etilishi mumkin. Farg'ona davlat universiteti o'qituvchisi qabristonda o'zini osib qo'ydi. 17-noyabr kuni soat 16:00 atrofida Farg'ona davlat universiteti o'qituvchisi R.B. qabristonda o'zini osib, joniga qasd qildi. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot xizmati qalampir.uz ga xabar qildi. Ma'lum qilinishicha, voqea viloyatning Shahrixon tumanida joylashgan qabristonda sodir bo'lgan. Farg'ona davlat universiteti o'qituvchisi R.B. qabristonda bo'yin sohasidan o'zini osib, joniga qasd qilgan va voqea joyida vafot etgan. B.R.ning jasadini sud-tibbiy ekspertiza mutaxassisi ishtirokida ko'zdan kechirish davomida tan jarohatlari aniqlanmagan. Uning o'limi sabablarini aniqlash yuzasidan sud-tibbiy ekspertizasi tayinlangan. Mazkur holat yuzasidan tuman prokuraturasi tergovga qadar tekshiruv harakatlarini olib bormoqda. Olib borilgan tezkor surishtiruv harakatlari davomida B.R. Farg'ona davlat universitetida o'qituvchi lavozimida ishlab kelganligi, Adin-Xbet bukmekerlik kompaniyasi orqali tavakkalchilikka asoslangan qimor o'yinlari o'ynab kelganligi aniqlangan. Bundan tashqari, u joriy yilning 16-noyabr kuni Farg'ona viloyatining Farg'ona shahrida yashovchi X ismli shaxsdan mazkur qimor o'yinlarini o'ynash uchun 57 million so'm miqdordagi pullarni qarzga olganligi va Adin-Xbet o'yinlaridan mazkur pullarni yutqazib qo'yganligi ma'lum bo'lgan. Xabarga ko'ra, B.R. mazkur pullarni oradan 2 kun o'tib, ya'ni 18-noyabr kuni qaytarib berishni va'da qilgan. Aniqrog'i, u pullarni uydan olib kelib berishni aytgan. Biroq o'sha kuni u qabristondan o'lik holda topilgan. B.R. o'zini osishdan oldin oila a'zolariga uni qayerdan topishlari haqida SMS xabarnoma qoldirgan. Mamlakatni yuksaltiryapsiz. Vladimir Putin Mirziyoyevga baho berdi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin 19-noyabr kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan uchrashuvda uni prezidentlik saylovidagi ishonchli g'alabasi bilan yana bir bor tabrikladi va davlat rahbari sifatidagi xizmatlarini yuqori baholadi. Uchrashuv oldidan ikki davlat rahbarlari qo'l berib ko'rishdi va bir-birini quchoqladi. Sizni saylovdagi ishonchli g'alabangiz bilan tabriklayman. Prezident sifatidagi ilk qadamlaringiz oldidan juda qiyin va katta ishlar kutib turganini, biroq barchasining uddasidan chiqishingizni ko'p marta ta'kidlagan edik, deb ta'kidladi Vladimir Putin. Vladimir Putin so'zda davom etar ekan, Mirziyoyevning davlat rahbari sifatidagi harakatlariga baho berdi. Ishonch bilan olg'a intilyapsiz, mamlakatni yuksaltiryapsiz, natija bor. Buni odamlar ko'rib his qilmoqda, deya ta'kidladi Rossiya Federatsiyasi prezidenti. Uning so'zlariga ko'ra, O'zbekistondagi prezidentlik saylovlari natijalari odamlar Mirziyoyevga ishonch bildirganidan dalolat beradi. Sizni g'alaba bilan chin qalbimdan tabriklayman va keyingi prezidentlik davrida muvaffaqiyatlar tilayman, deya yakunladi Vladimir Putin. Shuningdek, Putin Rossiya va O'zbekiston o'rtasidagi hamkorlik, imkoniyatlar va fuqarolar farovonligini oshirishga xizmat qilishiga ishonch bildirdi.
Senatning 21-yalpi majlisida transport va moliya sohalaridagi ayrim huquqbuzarliklarni sodir etganligi uchun ma'muriy jazolar liberallashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun ko'rib chiqildi. Senatning 21-yalpi majlisida transport va moliya sohalaridagi ayrim huquqbuzarliklarni sodir etganligi uchun ma'muriy jazolar liberallashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun ko'rib chiqildi. Ma'lumki, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga nazarda tutilgan yo'l harakati sohasidagi huquqbuzarliklar uchun belgilangan ma'muriy javobgarliklar miqdori hozirgi zamon talablari va xavflilik darajasiga to'liq javob bermaydi. Ushbu qonun bilan ma'muriy huquqbuzarliklarning xavflilik darajasidan kelib chiqib, maqbullashtirish maqsadida 5 ta modda sanksiyasi miqdori kamaytirilmoqda. Xususan, transport vositalari egalari tomonidan sug'urta polisini olmaganlik yoki muddati o'tgan sug'urta polisi yoki sug'urta polisida nazarda tutilmagan shaxs avtotransport vositasini boshqarganligi, yo'lovchilarni litsenziyasiz tashish bilan shug'ullanganligi, pasport tizimi qoidalarini buzganligi, fuqarolar tomonidan valyuta qiymatliklarini noqonuniy olish yoki o'tkazish uchun jarima miqdori kamaytirilmoqda. Shuningdek, senatorlar tomonidan qayd etilishicha, kiritilayotgan o'zgartirishlar bilan transport vositasini boshqarish vaqtida haydovchilarga Bluetooth, quloqchin va boshqa qo'lni band qilmaydigan garnituralardan foydalanishga ruxsat berilmoqda. Transport vositasi salonining old qismiga monitor o'rnatish uchun javobgarlik bekor qilinmoqda. Shuningdek, transport vositalari haydovchilarning belgilangan harakat tezligini oshirib yuborganda tezlikni o'lchaydigan maxsus uskunalar qayd etgan tezlikdan soatiga 5 km ayirib tashlab hisoblash joriy etilmoqda. Bundan tashqari, ichki ishlar organligi yoki konsullik muassasasi tomonidan berilgan biometrik pasport mavjud bo'lgan taqdirda haydovchidan transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjat, transport vositasini ro'yxatdan o'tkazganlik to'g'risidagi, shuningdek, transport vositasiga egalik qilish, egasi yo'qligida undan foydalanish yoki uni tasarruf etish huquqini tasdiqlovchi hujjatlari, transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polisi talab etilmaydi. Qonun senatorlar tomonidan ma'qullandi. Toshkentda benzin narxi tanqid qilingan surat tug'ildi-yu bo'g'ildi. 19-noyabr kuni Toshkentdagi avtomobilga yonilg'i quyish shoxobchasi oldida mamlakatda benzin narxi oshishiga bag'ishlangan grafit paydo bo'ldi. Surat grafitlar bilan tanilib borayotgan inkuzar taxallusli rassom tomonidan chizilgan edi. Poytaxtning Katta Qani ko'chasida chizilgan suratda benzin narxining oshib borishi oddiy o'zbekistonliklarni o'ldirayotgani aks etgan. Rassomning yangi asari ijtimoiy tarmoqlarda tezkorlik bilan mashhurlikka erishdi. Biroq bu tezkor tarqalish ortidan virus suratga qarshi tezkor chora ham ko'rildi. Gap shundaki, benzin narxi oshishiga bag'ishlangan surat o'chirib tashlandi. Biroq ohak ustidan qanday surat chizilganini bilish mumkin. Qayd etish kerakki, bu inkuzart asarining ilk bor yo'q qilinishi emas. Bundan avval rassomning UzAuto Motors monopoliyasiga bag'ishlab chizilgan grafiti oradan ko'p o'tmay o'chirilgan edi. O'zbekistonda benzin narxining oshib borishi kirakashlik ortidan tirikchilik qiladigan aksar o'zbekistonliklarni qiyin ahvolga solib qo'ydi. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi narx oshishi bo'yicha tekshiruv o'tkazib, tez orada benzin arzonlashishini aytib o'tdi. Ko'p o'tmay birjada benzin narxi tusha boshladi. Ammo bu hozircha zapravkalardagi narxga ta'sir qilganicha yo'q. Qani edi ko'cha surati tez yo'q qilinganidek benzin narxi ham bir necha soatda arzonlashtirib qo'yilsa edi. Saida Mirziyoyeva UNESCO rahbarligiga qayta saylangan Ordi Azuli bilan uchrashdi. Mass media fondi vasiylik kengashi raisi o'rinbosari, O'zbekiston gender tengligini ta'minlash bo'yicha komissiyasi a'zosi Saida Mirziyoyeva Parijda UNESCO bosh direktori lavozimiga qayta saylangan Ordi Azuli bilan uchrashdi. Azuli xonimni UNESCO ijroiya kengashi tomonidan mehnatlari e'tirof etilgani va ishonch bildirilgani bilan tabrikladi. Ushbu maqomdagi samarali sa'y-harakatlari mamlakatimizda ko'plab ajoyib loyihalari, jumladan Lazgi baleti postanovkasi va boshqalarni amalga oshirishda ko'rsatgan yordami uchun minnatdorchilik bildirdi, deb ta'kidlagan Saida Mirziyoyeva. Qayd etilishicha, Ordi Azuli doim madaniy tadbirlar markazida bo'lib, UNESCO manfaatlari yo'lida astoydil xizmat qilib,
jahonning tarixiy va madaniy boyliklarini asrashga munosib hissa qo'shmoqda. Bu inson hamisha yurtimizning ardoqli mehmoni bo'ladi. Ma'lum qilinishicha, Ordi Azuli bilan uchrashuvdan so'ng UNESCO binosida ekskursiya uyushtirilgan. Ordi bilan uchrashuvdan so'ng UNESCO binosida ekskursiya uyushtirilgan. 1889-yilda qurilgan La Bourse de Commerce birjasiga ham bordik. Bu yerda François Pinault zamonaviy san'at jamg'armasining muzeyi joylashadi. UNESCO tashkiloti binosi bilan birjani bir ism birlashtiradi. Tadao Ando. Bu arxitektor UNESCO ustavi kuchga kirganining 50 yilligi munosabati bilan tashkilot binosi korpuslari orasida meditatsiya pavilyonini barpo etdi. Birja binosi esa uning Fransiyadagi eng yirik loyihasi va François Pinault bilan hamkorlikda amalga oshirgan 3-muvaffaqiyatli loyihasidir. Tadao Andoga tegishli arxitektura namunalari bilan tanishishni intiqlik bilan kutayotgandi. U O'zbekiston Davlat san'at muzeyi yangi binosining dizayn konsepsiyasini muallifidir. Nazarimda Tadao Ando Parij birjasi binosi ichida barpo etgan konsepsiya mukammal darajada. Binoning tarixiy qiyofasi tiklangan.